Hammaga salom, sizlar bilan Bekxan O'rtoqlar, GTV Sherpaga xush kelibsizlar. O'rtoqlar, bugungi videoda bir yangilik haqida GTV Sherp saytni yangiladi va buni dizaynlarni o'zgartirib, juda ham qulay qilishdi. Bugun shu haqida sizlarga qisqacha shu sayt haqida tushuntirib beraman. Bizga o'xshab GTV Sherpda mazza qo'ymoqchi bo'lsangiz, GTB Sherpini 20 ta serverdan xohlaganlar ekran kirganlarda bitatinda Big promo kodini terib 50 mingdan 100 ming dollargacha bo'lgan pul mukofotini qo'lga kiriting. Qani unda saytga o'tsang. gtbsherp.com saytiga kirishingiz bilan juda ham chiroyli dizayn bilan qilib qo'yibdi. Menga to'g'risi juda ham yoqdi, ayniqsa mana bunday rasmlar qilingani va saytga kirishingiz bilan birinchi bo'lib GTB Sherp treyleri ketadi. Следят мои люди. Мне плевать. Ты и правда этого хочешь? Убить меня и отправиться за решетку? Я просто хочу изменить свою жизнь. Понимаешь, о чем я? А, ну конечно. Я дам тебе возможность насладиться безграничной скоростью. Власть над дорогой, адреналин и ощущение свободы. Или, может быть, тебе интересна роскошь? Впрочем, не важно, на что ты все спустишь, ведь работая на меня, ты забудешь о прошлой жизни. Отныне у тебя будет столько денег, сколько ты захочешь потратить. Золотые слитки и доля в моем бизнесе, которые позволят тебе стать кем угодно. Вот я на паске чушься, вот ты мне труп, ты как играть. Полностью следи хана хамма клич хамма, значит, чун трубе рады. Онлайн день, что там борлиги соцсетли. Roleplay o'zi nimaligini i Wikipedia mana kirganingizda polni GTB Sherp Wikipediasini tushuntirib beradi. Qanaqa joylangan, ekonomika qanaqa o'ylab topilgan, fraksiyalar qayerdan o'ylab topilgan, hammasi mana mana shu Wikipediada yozib qo'yilgan. Kimga qiziq bo'lsa kirib o'qiysizlar. Keyin mana eng qiziq joylardan bittasi GTB Sherpini qayerdan sotib olaman deganlar uchun GTB Sherpini bilsanglar yoki Steam'dan yoki Epic'dan sotib olishingiz mumkin. Yoki aynan GTB Sherp.com o'zining saytidan sotib olishingiz mumkin. Faqat bu Rockstar'dan beradi ключ sizlarga Steam yoki Epic'dan emas. Va buni bahosi 900 rubl. Belgilaysizlar, praktika oplata qilasizlar va o'zingizga eng mos yo'l bilan oplata qilasizlar va sizlarga kupon beradi 400 DP shotingizga tashlab beradi. O'yinni sotib olgandan keyin mana launcheri bor, bunga keyinroq aytamiz. Launcherning ham dizayni o'zgargan. I server tanlab bemalol o'yinni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Undan tegrog'ida mana 20 ta serveri, buni ham juda ham chiroyli ishlagan. Uni tagida eng oxirgi yangiliklar, hozir kim stream qilayotgani va Start Media partneri va sizlar bu yoqqa kirib, mana shu orqali bemalol partner bo'lishingiz mumkin. Media bo'lmoqchi bo'lganlar albatta. Va pastroq tushamiz, eng pastda mana oxirgi videolar qo'yilgan GTB Sherpdagi videolar va sotsetlar. Va buni eng yana muhim tarafi endi o'zimizni lichni kabinetimizga o'tamiz. Lichni kabinetimizni ham juda ham chiroyli dizayn bilan aytib qo'yishgan. Qay serverda o'ynayotganingiz, qancha DP'lar, personajlar qanaqa ko'rinishda, hammasini shu yerda rasmini qilib qo'ygan. Mana kirsanglar nima statistika qanaqa mashina va 400 DP'lik kuponni mana mana shu qizlar har doim o'ziga TV Sherpdan qanaqa kupon yotsa yutib olsanglar ham mana mana shu yerga kirib yotsanglar kuponingiz aktivirat bo'ladi. Serverni tanlaysizlar, chiqasizlar, qaysi serverdaligingizni tanlaysizlar va o'sha serverga o'sha DP'ni tashlab beradi. Ikkinchisi nastroyka, bu yerda endi duh etapka va paho kazolar, siz bezapasizlar va uchinchisi boombox, bu yerdan sizlar o'zingizga yoqtirgan ashyolarni qo'shib olishingiz yoki o'zingiz kompyuterdan qo'shib boomboxga musiqa qo'shib olsangiz bo'ladi. Eng 4-inchisi
eng muhimi, eng endi o'yinchilarga yordam beradigani juda ham muhim. Men bundan xursand bo'ldim buni qo'shganidan, chunki juda ko'pchilik qiynalardi. Endi sizlar forumga kirib, jalbani qattan yozaman, nima qilaman deb qidirib o'tirishingiz shart emas. gtbsherpa.com saytiga kirganingizdan keyin o'zingizlar profilingizga kirasizlar va обращение degan joyga kirib, serveringizni tanlaysizlar. Xohlagan serveringizni tanlab turib, misol uchun menda Lamessa. Lamessani tanladim. Типфиксия қыласызды, создат обращениені босасызды. Ва мана маштан босасызды. Жалобана игрока, ёки бошқасы, ва хоказалы хаммасы шотты. Босасызды, ва секен паске чуясызды. Серверы тарлисли яна бірматты, қай серверлігіна. Персонажы тарлисли, қайсы персонаждан жалоба қымақсыз. Дата, датасын елзасызды, қачон жалоба. Текст нема жалобы болганына ва видеосына, мана, например, YouTube, яки Рутуб, ВК, шкап, каттан сілег удобный болса, шотты видеосына, яки де скриншот, уны теги де ID, уша нарушение кыган одам ID-сы, и соғаты, o'yinchini ismi agar bilsangiz va jo'natib yuborasiz bo'ldi. Juda ham qulay. Javob ham xuddi shu yerga keladi. Forumdan kirib qidirishingiz shart emas. Javob ham yana xuddi shu yerga keladi. Va oxirgi 5-inchisi bu referalni sizlarni promokodlarni nechta odam terganini shu yerda ko'rsatadi. Men sizlarga qisqacha saytni tushuntirib berdim. Endi sekingina launcherini ko'rib chiqsak. Mana launcherni ham dizaynni juda ham chiroyli qildi. Menga to'g'risi yoqdi. Ancha udobni, ancha qulay qilib qo'ygan. Bu yerda ham mana hamma streamerlaringizni, videolarni, vse mana hammasini bemalol ko'rib chiqsangizlar bo'ladi. Va qaysi o'yinda o'ynayotgan bo'lsangizlar, sirasi qo'yadi. Keyingisi serverlarga o'tamiz. Bu yerda bu launcher o'zida ham mana ancha udobni qilib qo'ygan. O'zingizga yoqqan serverni bemalol kirib ketasiz. Eslatib o'taman, fayl har bitta serverga alohida fayl kechat qilinmaydi. Любой bitta serverdan ko'chirib olsangiz bo'ldi, u hamma serverga o'tadi. Keyingisi novostilar, yangiliklar, nimalar qo'shilgani haqida xabarlar, sobchistvo, o'sha Discord, Telegram, VK hamma kerakli ma'lumotlar, donat qilish, donat qilib shotinglarni to'ldirish va shu yerda o'zidan ham mana obrasheniyaga kirib ketsanglar bo'ladi bemalol va boomboxga ham shu yerda o'zidan kirib ketsa bo'lar ekan i kupit gta mana shu yerda o'zidan ham gtani qanaqa sotib olishni ko'rsatib berar ekan. Launcher menga juda ham yoqdi. O'ylaymanki video sizlarga yoqdi va foydali bo'ldi. O'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar, qanaqa sizlarga sayt, yangi sayt yoqdimi yo'qmi. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.